Lekin biz biznesmen deganda, tadbirkor deganda bir insoniylik tomonidan, bir inson sifatida kimi tushunamiz? Bizda bilasizmi, tadbirkor deganda nimagadir mashinik, nima deydi anu qattiq qo'l, pulni faqat siqib o'tiradigan, hamma anu basharasi g'isht, shunaqa odam nimagadir? Tasavvurda tasavvur. Nimagadir anu qattiq odam bo'ladi, anu bir tin hech kimga bermaydigan. Qahr qattiq. Pulni ham, qo'li ham qattiq deydi anu, pulni bir tinga berib hech kimga bermaydigan degan tushuncha nimagadir bor va plus tadbirkor halol bo'lmagan yo'l bilan jamlagan odam degan fikr bor nimagadir. Endi bunga ham sabab bo'lsa kerak, o'sha eski tuzumni ta'siri bo'lsa kerak, chunki boy bo'lishda qaysidir joyda pora olishga to'g'ri kelgan joylar bor-da. Endi tadbirkorga agar keladigan bo'lsak, men birinchi o'rinda tadbirkorni kim deb bilaman desangiz agar, birinchidan xalq xizmatchisi deb bilaman. Va tadbirkorni shunday odam deb bilamanki, Alloh taolo ni kassiri deb bilaman. Alloh taolo unga boylikni bergan, ne'matni bergan. U xalqqa xizmat qiladi va o'sha kassir nima qiladi? Tarqatib turadi. Kerakli joylarga tarqatib turadi. Shunaqa odam deb bilaman. Va tadbirkorni yana kim deb bilaman desangiz agar, katta risk qiladigan. Chunki riskni Alloh yaxshi ko'radi. Bandasi risk qilishini, tavakkal qilishini, Robbisiga suyanishini yaxshi ko'radi. Tushunyapsizmi? Va jamiyatda xizmat qilish bilan birgalikda nimadirlarni o'zgartiradigan, yangi narsalarni yaratadigan odam deb bilaman.